hammaga xayrli kun azizlar bugun sizlar bilan uy sharoitida yuzimiz uchun sprey tayyorlashni o'rganamiz bu sprey bizga qarishga qarshi kurashuvchi hisoblanadi buning uchun bizga kerak bo'ladigan toza asaldan kichkina qoshiq choy qoshiqchasida bir qoshiq kerak bo'ladi hozir mani qoshig'im kichkina bo'lganligi uchun bir yarim qoshiqcha oldim miqdorda hech ham adashmang hamma narsani miqdorini to'g'ri olishga harakat qiling keyin kerak bo'ladigan narsa bu bizga limon suvi limon suvi ham choy qoshiqchasida bir qoshiq kerak bo'ladi keyin e, buni yuzimizga sepganimizda yuzimizga judayam yaxshi tinchlantirish vazifasini ham beradi mana hozir keyingi mahsulotimiz olma sirkasi olma sirkasidan boshqa sirkani umuman solish tavsiya etmayman ayniqsa uyizdagi ovqatlar uchun ishlatiladigan uksuslarni emas aynan olmali uksusni olib kichkina qoshiqchada bir qoshiq suv olamiz keyin bu anaqamiz spreyimizni faqatgina kechqurun ishlatishingizni tavsiya etaman mana hozir keyingi narsamiz esa soda oziq ovqat sodasi baking soda undan ham kichkina qo'shimchada bir qoshiqchani sovib olamiz e, bu spreyimiz yuzimizga oziq beradi namlantiradi kuchli tozalaydi o'lik hujayralarni yuzimizdan olib tashlab yangi hujayralarni chiqarishga yordam beradi so'lg'in charchagan ozilgan yuz tonusi buzilgan insonlar uchun ham judayam yaxshi foyda beradi mana hozir mana shunday aralashtirganingizda kупи holatga keladi birinchi yaxshilab mahsulotlarni aralashtirib olib keyin ustidan suv solamiz suv solganda ham anaqasiga qarab bir yuz ellik milligramm solamiz miqdorda adashib ketmang keyin judayam yaxshilab aralashtirib olamiz va olivka масло bo'lsa uyizga bir qoshiq agar olivka масло bo'lmasa vitamin e ni bir dona kapsulachasini mana shunday ezib soliorasiz vitamin e ni butun aptekalardan topsa bo'ladi narxi ham ko'p qimmat turmaydi uch ming to'rt ming so'm tursa kerak mana hozir mana shunday holatda bo'ladi va uni juda yam yaxshilab aylantirib aralashtirib olamiz agar sizda оливкоый maslan o'zi bo'lsa kichkina qo'shichada bir qoshiq sosiz endi bizga kerak bo'ladi mana shunday sprey idishi buni ham hamma joyda topsa bo'ladi magazinlardan mana sprey idishga mana shunday suv olib joylashtirganimizda mana shunday ko'rinishdan bo'ladi spray idish siz uchun juda judayam qulay bo'ladi yuzizga sepayotganingizda chunki o'shaning uchun mana shunaqa idish ham olishingizni tavsiya etaman undan tashqari yuzizga sepayotganingizda ko'zingizga umuman kirmasligi kerak ko'zingizni yaxshilab yumib olib keyin yuzizga seping mana ko'rib turganingizdek yuzingizga judayam yaxshi yorqinlik beradi dog'larga ajinlarga qarshi kurashadi buni butun yuzlar quruq yuzlilar ham yog'li yuz sohiblari ham bemalol ishlatsa bo'ladi chindan ham anaqani spreyni ta'sirini judayam yaxshi sezasiz foydasini va uni siz o'n kun ishlata olasiz spreyni ham bir marta tayyorlab olib o'n kungacha холодильникda saqlasangiz bo'ladi lekin холодilnikdan tashqarida saqlasangiz bir kungina ishlata olasiz xolos agar холодильнikda saqlaydigan bo'lsangiz sepa bo'liblar xoлодиlnikka solib qo'yasiz ya'ni o'shanday qilib o'n kun miqdorda ishlatib o'n kundan keyin yigirma kun ishlatmaysiz shunda bir oyda o'n kun ishlatasiz izma iz əz ishlating bugun ishlatib uch kun ishlatmay ketmaysiz har kuni kechqurun o'n kun mobaynida sepib borasiz o'n kundan keyin yigirma kun dam olasiz agar kremlaringiz bo'ladigan bo'lsa bemalol mana shu spreydan keyin yuzingizga kremlarni bun ustidan qo'yib olsangiz bo'ladi lekin sinab ko'rishdan oldin eng birinchi sizga bu narsalarda allergiya yo'qligini bilib keyin ishlatishingizni tavsiya etaman videoyimni ko'rganingiz uchun kattakon rahmat kommentariyalarda albatta yozib qoldiring sizga qanday ta'sir qilganligini men esa javob qaytaraman